Hammasini bilasiz-ku. Otdim narxida berdim sizga. 100 mingdan sotaman. Qaysi rangi yaxshi? Yo'q, man oltin narxida berdim uni. 900 000. Совместимый bor, elektr свет bor. Elektrsiz bor, mana bunaqami? Ha. Xotinlar qo'shib. Nima xotinlar? Темный синий qaysi? O'shan deymi? Mana bu deyman, mana bunaqami? Qarang. Mana shunaqa rang rosa kiygim kelyotidi. Yana qaysi rang? Alo. Qurilish narsalari bir dahshat. Hammasi bir biridan o'tyapti hozir. Zavod ko'payganiga bir biriga konkurensiya qilib, ya'ni sifatni yaxshi keltiryapti. Bular Toshkentda yo'q. Kafel ko'rishga keldik 5 kun vaqtida. uyimizga. Mana. Mana. Anaqasi shu shabi.